Do'stlar, hammaga salom. Bugun Amerikaning mustaqillik kuni. O'shaning uchun men Amerika poytaxti Washingtonga keldim. Salyut ko'rgani. Ketdi otelimni ko'rsataman. Mana otelimni eng zo'r joyi bu tomi, tomidan salyut zo'r ko'rinar ekan. O, klassna restoranchiki bor ekan ichida. Yaxshi, bor, hamma narsa bor. 324-xonamizdaniki. Ovoz chiqdi. Халатики! Халявные халатики! Тут это охренешь, и туристы на халат надо. Хани? И мама на ней кухня с бор. Столик на диванчик. Ой, чутенька! Так, мама Том. Том, я халат взяла, хочешь мне апту? Сад, ед ты дал челерки. Хазар, сад, бежь. Чроли, а? Voy yomg'ir yog'varganini qaranglar do'stlar. Boshlandi. Kecha mana shu joylarda yurib bo'lmas edi, odam tiqilib yotdi. Bo'm-bo'sh. Muncha chiroyli bu. Muncha chiroyli.